Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, bizni kuzatib borayotgan azizlarimiz. Mana bugun Xudo xohlasa Alp zavodidamiz. Mototsikllarimizni hammasi sotuvga tayyor holatda turibdi. Narx-navolar bilan bugun tanishtirib o'tamiz hamma turdagi mototsikllarimizni. Yuk ko'tarish 300 kg dan boshlanib 4 tonnagacha mototsikllarimiz bor. Оптом olib sotamiz degan akalarimizga оптом narxi ham bor. O'zbekiston bo'ylab zakazlarni qabul qilamiz. Viloyatlarga доставка xizmatlarimiz mavjud. Manzilimiz Toshkent viloyati, Bo'ka tumanida joylashgan. Yetkazib beramiz. Nomerlarimizni ekran ostida qoldiramiz. Xo'p, narx-navolar bilan tanishtirib o'tamiz. Mototsiklimiz Alp, o'sha chorva modeli uchun moslashgan. Kuzov razmerlari 1.40 ga 2.20 lik kuzov, bortni balandligi 1.20 bo'ladi. Motor qismlari 200 kublik motor, 100 kilometrga 6 litr расход qiladi. Так, vilkalari 90 talik vilka, ballonlar 12 lik bo'ladi, radiatorlar. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini naqd pulga 29 million so'm qilib yetkazib beramiz. Bundan keyin 2 tonnalik qo'shma ballon so'rayotgan akalarimiz uchun 2 tonnalik qo'shma ballonlarimizni narxini 31 million so'm qilib beramiz. Kuzov razmerlari 1.40 ga 2.20 lik kuzov bo'ladi. Chorva modelimizni narxi 29 million so'm. Bu ballonimiz qo'sha ballon ekan. Bu qo'sha ballonimizni narxi 2 tonnalik 30 million so'm qilib beramiz. 1.40 ga 2.20 lik kuzov bo'ladi, motorlari 250 kublik motor bo'ladi. Samosval so'rayotganlar uchun samosval variantimiz 3 tonnalik 1.40 ga 2.20 lik kuzov bo'ladi. Bu kasholot modelmi deymanda bu? Ha, kasholot model ekan. Kasholot model so'rayotganlar uchun kuzov razmeri 1.40 ga 2.60 kuzov bo'ladi. Motorlari 250 motor bilan jihozlangan. Ramalari qo'shma ram, vilkalari 90 talik vilka. Narxiga keladigan bo'lsak, buni kasholot modelimizni 39 million so'm qilib beramiz narxini. Viloyatlarga доставка xizmatlari mavjud.